Sizlarda ham issiqmi? Тапочка m erib ketyapti. O'zing otashiga olma hilola. Testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur, yo'qol uyingga, mahallani aynitishma. Bu qo'yag'ilarga julli shoptonni junini ishkash kerak. Pishib qoldi bu. Iye, anavi ventilator ham issiqda so'lib qolibdi. Doktor, doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi, otaxon, nima bo'ldi? Iya, qizim, belayim bo'lib qolibsan-u. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qolibdi. O'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Ha, o'zimga dam beraman bo'lmasa. Uzum marketdan basseyn заказ qilib, mazab cho'milib o'tiraman. Bu issiq ambulatoriyaga admin qilib yuboryapti-yu. Assalomu alaykum. Uzum marketdan buyurtmangiz yetib keldi. Danle buncha tezkorsizlar, ey. Akajon, sizning buyurtmangiz: quyoshdan saqlovchi ko'zoynak, yoz uchun mo'ljallangan krossovka, velosiped hamda basseyn. Omma basseyn qichiq ekan. Uzum marketda yana nimalar bor? Biror narsa o'ylang-da. U ham bor. Yo'q. Uzum marketda hamma narsa bor. Va xotin, to'rtta tuxum pishir, qornim ochib ketdi. Xo'p, dadasi. Voy dod! Ya bu issiqda tuxumlar jo'ja ochib yuboryaptimi? Men ham basseyndan chiqmayman bo'lmasa.